Yengil mashinalar ko'rib o'rgangansizlar, lekin yengil mashinalarning ichida mana shunaqa narxdagi mashinalarni obzor qilganmanmi yo'qmi? Shuni yozib qoldirasizlar. 250 ming, 350 ming atrofida turar ekan mana shu yangi chiqqan avtobuslar. Shu kameraning 30-40% avtobusni palasasida yursanglar, shtrafni yozayotgan ekan deb aytishyapti, lekin bu ham noma'lum. Balki kimgadir kelgan bo'lsa, kommentda yozib qoldiringlar. Aynan shu avtobusni tegida yurgan bo'lsanglar. O'zbekiston yo'llarida, xudo xolasa, mana shunaqa avtobuslar yuradi. Bu avtobus haqida to'liq ma'lumot beramiz. Bitta haydab ko'ramiz, 0 dan 100 gacha necha sekund chiqar ekan? Qani, oke, bosing bitta, oxirgacha bosing qani. Vay, normalni surar ekan-ku. O'rtoqlar, yo'l tugab qoldi. Bu 100 tezlikda yurmaydi, lekin spidometrda 130 ko'rsatyapti. 60 gacha bosar ekan, oke. Kasineri lekin yaxlatib qo'yibdi, mana shu. Qoqab etdi ham, suvda ham yaxlatib qo'yibdi deyshotdi, mana qaranglar. Salon lekin zo'r. Qadib anu yengil mashinalarni ham ko'ramiz, mana bunaqa zo'r mashinalarni ham. Avtobuslarni ham qilinglik. Ommaviy zamonaviy, o'a ketdi-yu shomol. Voy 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 voy, gap yo'q lekin. 44 o'rindiqli ekan. Ko'rayotganingizlar mana shu hammasi 44 o'rindiq. Avtobuslar nech bilan yuradi hozir, oke? 1400. Mashina ham 1400, bir xili narxi. Mana bu yerda onlayn oplata qilsa bo'ladi. Men avtobusda yurmaganimga yillar bo'lib ketgan ekan. Kansaner yoqtilar, qani. Atak normal, lekin zo'r muzlatyapti bor-u. Benzin quyulmaydi, 100% elektron, ne, oke? Haydashga qalay, qulaymi, oke? Ham oldidagi kamera shtraplarni yozib turibdimi? Shtraplarni oladi. Oladi. Ko'pchilik oladi deyshotdi, lekin bilmadim, balki olar, balki olmas. O'shaning uchun ehtiyot bo'lib yurasizlar. Oke, mana bu narsa nima ekan? Kamera. Kamera? Nima, kirgan chiqqan odamni syomka qilib turadi? Ha? E, mana yo'da ham tepada ham kamera bor ekan. Polni zapis qiladi. Onlayn ko'rib ham o'tirishadi buni. Gap yo'q. Mana bu datchigi nima ekan, va bo'yidagi? Kameraniki. Kameraniki? Ha, kamerani avtomatik yoqib o'chiradigan datchigi. Alohida qanaqadir premyustolari bormi, aka? Yurishi zo'r, qulay. Haydashga qulay. Sarchoyo. Qo'shimcha funksionallikni nimadirlari bormi, ana eski avtobuslarga qaraganda? Kanzaneri var. Aa, birinchi o'rinda kerakli narsa kanzaner. Endi qarang, oke, kanzaneri yoqmasdan yursangiz 300 km yurayotgan ekansiz. Kanzaneri yoqsa-chi? Yoqsa kamroq. 250 lar primerni. 250, 270. Qish paytida pechkani yoqqanda primerni 250, 270 yuradi-da, qish paytida ham, to'g'rimi? Salarkada ishlaydi pechka. A, pechka salarkada ishlaydi, oke. Elektrichka aloqasi yo'q. Oy, gap yo'q, qaranglar, zo'r ekan, gap yo'q. Mana bu narsa monitormi endi bu, aka? Zadnini ko'rsatyapti hozir. Hozir, aka, zaryadka qilib qaytib keldik, zaryadka qo'yishga, to'g'rimi? Nechida chiqib ketdingiz? Ishlab qaytib kelyapsiz? 5 da chiqib ketdim. Ertalab 5 da deyapsizmi? Azonda 5 da chiqib ketdingiz, hozir soat 8 da bo'ldimi? Mana mana bu kameralarni ko'rsatib turar ekan, polni monitorda. Zaryadni ustro-ustvani ko'rsatamiz. Qaranglar, hozir keldilar mana avtobusda zaryadka qo'yishga. Zaryadni ustro-ustva punktlar mana mana shu yerda. Bu zaryadni ustro-ustva 100% to'ldirishiga g'ayda 2 soat vaqt ketar ekan. 2 soat choy poy ichib dam olishadi shu yerda. Mana mana shu yerga hozir mana shu zaryadkasini tiqadi, xudo xolasa. Mana zaryadni. Zaryadka qo'yib qo'yildi mana. Bu boshqa mashina 99% bo'ldi. Soatiga 600 necha dedingiz? 254 kilovatmi soatiga erkinaga? 254 kilovat. 255 500 kilovat. Kalkulyatorga o'g'irek mana. 255 kilovat soatiga 2 soat to'layotgan bo'lsa, g'ayda 500 kilovat rasxod ketyapti. Endi o'rtacha hisobda qancha? 450 so'mlar. 450 so'mlar bo'lsa kerak. 450 so'mdan ko'paytiramiz. Xo'p. 225 mingga hozir bu 270 300 km bosyapti. Endi primerni deb biz ham bilmaymiz, balki to'k arzon kelyotgandir. Primerni so'lamayapti-da. Lekin eng zo'r tarafi ekologiyaga zarari yo'q va kanseneri cho'tki ishlayapti. Funksionallikni ko'rdinglar, vabshe zo'r, haqiqatda zo'r. Lekin mana bu narsa haqida ma'lumot beraman. Bu kamera taksi parkka
avtopark umuman aloqasi yo'q. Primoy GAIga tushadi. Nomoqda shtrafga tushib qolsanglar. Buni ham hammasi ishlamayotgan ekan. Bir 40% GAIga ulangan ekan. O'shalar ishlayapti, deyshyapti endi yetilayotgan narsa bu. Men ham aniq tiniq bilmayman. Keyin faralari vabshe zo'r ekan. Biletlarni qaranglar. Oh, biletlar qo'yilgan ekan. Ommaviy zamonaviy Xitoy mashina, no, ko'rasizlar 01 elektrichka 100% ekologiyaga asosiysi zarari yo'q va mana eng zo'r transport. Bir xil joyda taksidan tez yuribdi, bir xil joyda taksidan udobstvosi yaxshi. Tursinglar bo'ladi, lekin mashinasiga men mazza qildim. Juda ham zo'r bo'pti shu narsani qo'yishgani. Shunda yurimizda mana probka nimadirlar, alohida o'zini liniyasi bor, alohida o'zini yo'li bor. Yo'liga tushib yurib qo'ysanglar, shtrapi bor. Prosta qayilib ketish mumkin, poворот yoqib majburan to'xtash mumkin yoki litsenziyasi bor taksilarga to'xtash mumkin bularni yo'lida xalaqit qilmagan holatda. Xullas hamma taraflama yaxshi. Nima deysizlar? Yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yasizlar, komment fikringizni ayamaysizlar.